yaramas Muhammad. Bas qilasanmi yo'qmi? Senga taqiqlagandim-ku, bas qil degandim-ku. Bu ham yetmagandek, bizning oldimizda yuzingni tuproqqa qo'yib namoz o'qiyapsanmi? Lot haqqi, seni yana shu yerda ko'rsam, boshingni tosh bilan yoraman. Jiyaningiz jim o'tirgan edi. Abul Hakam kelib uni juda qattiq haqorat qildi. Keyin ketdi. Muhammad esa javob qaytarmadi. Shunaqa qildimi? Ha, Xudo haqqi. Xush ko'rdik, Abu Maro. Jiyanimni haqorat qildingmi? Axir men uning dinidaman-ku. Unga tegmanglar. Xudo haqqi, chindan ham jiyaningni haqorat qildim. Buni hamiyat yuzasidan aytdi. Chindan ham islom dinini qabul qilsa-chi? Xudo haqqi, shu paytgacha Muhammadning Hamza kabi kuchli tayanchi yo'q edi. Endi u ham musulmonlar safida. Xotirjam bo'l. Birortasi senga ozor bersa, unga ortig'i bilan qaytaraman. Amaking sifatida yordam berayotgandim. Endi esa musulmon sifatida ko'mak beraman. Allohdan o'zga iloh yo'qligiga va siz Allohning payg'ambari ekaningizga guvohlik beraman. Ya marhaba.